Kuniga 200 dollar onlayn daromad qilishni eng halol va isbotlangan usuli mana shu 45 sekundli videoda tushuntirib beraman. Undan oldin super foydali videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'ying. Birinchi navbatda Wayworld Affiliate Partner saytiga o'tib olamiz va affiliate sifatida ro'yxatdan o'tamiz. Ikkinchi qadam, o'sha affiliate mahsulotlarni linkini copyright qilamiz. Uchinchi navbatda esa Pinterest saytiga o'tamiz va professional biznes akkaunt ochib olamiz. Bu yerda biza aynan o'sha Wayworld'dagi Shopify mahsuloti bor do'konlarni mahsulotiga oid blog va post, videolar joylab boramiz. Bu orqali biza har bitta sotuvga yordam berganimiz uchun tizim bizga avtomatik ravishda komissiya tashlab beradi. Masalan, siz, deylik, 10 ta sotuv qildi. Aynan o'sha 10 ta sotuvdan, deylik, 1000 dollarlik sotuvdan sizga komissiya berishadi. Masalan, 100 dollar komissiya. Va bu orqali siz affiliate marketingda kuchli strategiya va hech qanaqa reklamaga pul sarflamasdan bemalol daromad qilishingiz mumkin.